Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz qarindoshlar, bugun sizlar bilan o'rtoqlashadiganimiz Ramazondagi dushmanlarimiz. Sizning qarindosh, do'st birodarlaringiz bo'lganidek, dushmanlaringizmi bo'lishi aniq. Bir yil ichidagi Ramazon oyidan boshqa chog'da dushmaningizga qarshi Ramazondagidek yordamga erisha olmaysiz. Sizning eng buyuk dushmaningiz Ramazonda zanjir kishan selinadigan qarg'ish tekkur shayton va uning la'natgarda avlodlaridir. Mu'min bu muborak oyda yilning qolib qolgan vaqtlarida uningga qarshi turishda yaxshi bir hozirlik qilib uchun uni mag'lub qilishga qodir bo'la oladi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam undaq deydi: Ramazon oyi kelganda jannatning eshiklari ochilib, jahannamning eshiklari taqiladi va shaytonlar zanjirlar bilan kishanlanadi. Shaytonlarning kishallanishi yoki zanjirlari ularning insonlardan cheklanishi bilan bo'ladi. Ya'ni insonlarning dillariga kiradigan shahvat va havoyi havas yo'llarining taqilishi bilan bo'ladi. Ibn Kasir rahimahulloh mundaq degan: Ro'z tutishda badanni tozalash va shaytonning yo'llarini taraytish bardir. Shuning uchun sahihaynda shundaq keldi: Ey yoshlar, sizlardan o'ylanishga kuchi yetganlar bo'lsa, darhol o'ylansin. Kimningki o'ylanishga kuchi yetmasa, ro'za tutsin. Chunki ro'za uningga nisbatan eng yaxshi shahvat keskuchidir. Ramazonda va Ramazondan boshqa vaqtlarda ro'za tutishning shaytonning yo'llarini tarayishdan iborat alohidligi bordir. Ammo Ramazonda shaytonning haddidan oshganlariga yo'l taraytilmasdan, balki katta boshlari haqiqiy bir shaklda insonlardan cheklanadi. Ularning cheklanishi bilan mu'min bu oyda eng cho'ng dushmandan qutulgan va uningga qarshi yordamga erishgan bo'ladi. Lekin bog'lanmaydigan va zanjirlanmaydigan havoyi havas va nafsiga qarshi ulug' Allohdan yordam so'rashga muhtojdir. İnson bilan shayton o'tirisidagi buyuk jang hech qachon to'xtab qolmaydi. Ramazondagi bu tinchlikda va boshqa vaqtlarda shaytonning mag'lub qilinishi, shundaqla nafsining shaytonning fitna fasadlari, vasvasa va ozdirishlariga qarshi yordamga erishishi uchun iymoniy kuch-quvvatlarni qo'lga keltirishga fursat bordir. Ramazonning maqsadlari haqida tafakkur qilgan kishi payg'ambar alayhissalomning sunnatida 3 ishga nihoyatda bek ko'ngil bo'lganligini bayqaydi. Amaliyotda bu 3 ish har qanday zamon yoki makonda shaytonga qarshi eng yaxshi quroldir. Bular birinchisi g'aflatga tushib qolmaslik uchun zikrni ko'paytirish. Ikkinchisi isrofga qarshi iqtisodchil bo'lish. Uchinchisi vaqtni behuda zoya qiladigan, toat ibodat fursatlarini qochirib o'tadigan foydasi yo'q ish harakatlarga berilmay, o'zini isloh qilishga yuzlanish. Inson ko'p zikr tasbih aytish, iqtisodchilik qilish va foydasi yo'q ishlarni tark etish qatorliq bu 3 qurol bilan shaytonga qarshi yordamga erisha oladi. Birinchisi zikr. Ya'ni Ramazon oyidagi Qur'on o'qish va kechilik qiyam. Buning bilan shaytonning eng cho'ng hiyla-mikrlaridan biri bo'lgan g'aflatni qoldirishni pachaqlab tashlag'ili bo'ladi. Chunki banda Allohni eslagan vaqtida shayton yoshirinadi. G'aflatni qolgan vaqtida vasvasa qiladi. Ikkinchisi iqtisodchilik. Bu Ramazon ro'zasining maqsadlaridan biridir. Chunki u shaytonning insonni ortiq gap qilish, ortiq tomoq yeyish, ortiqcha uxlash, behuda qarash, o'ziga foydasiz so'zlarni anglashdan iborat ishlar bilan mashg'ul qilib ozdirishni cheklay oladi. Bu yerdagi ortiqdan maqsad mubahdan ziyoda bo'lgan miqdor yoki mubahda isrofchilik qilishdir. Mubahda iqtisodchan yoki o'tirhol bo'lmaslik shaytonning eng cho'ng kirish eshiklarining biridir. Shunglashqa Alloh taolo aytganki, isrof qilmanglar. Alloh isrof qilg'uchilarni haqiqatan yoqtirmaydi. Foydasi yo'q ishlarni tark etish. Buningdan Ramazonda etkapda o'ltirishga ishora qilinadi. Ya'ni mayli Ramazonning oxirgi 10ida masjidlarda qilinadigan etkap bo'lsin yoki insonlarning ayblaridan uzoq turib o'zining aybi bilan mashg'ul bo'lish, insonlarni hisobga tortishdan uzoq turib o'z nafsini hisobga tortish degandek umumiy shaklda insonlardan o'zini tortish bo'lsin, hammasi maqsad qilinadi. Imom Ibnul Qayyim mundaq deydi: Har qanday bir aql egasi shaytonning 3 tarafdan keladiganligini biladi. Biri
ehtiyoj miqdoridan ortiq harakat qilishdan iborat isrofxo'rlik. Bu shaytonning nasibasi va uning qalbga kirish eg'izidir. Buningdan qutulishning yo'li yemak-ichmak, uyqu, arom va rohat farog'at qatorliq narsalarni nafsning ehtiyojidan ortiq berishdan saqlanishdir. Bu ishik qachon taqalsa, shu chaqda dushmanning kirishidan xotirjam bo'lg'ili bo'ladi. Yana biri g'aflatda qilish. Haqiqatan zikr aytquchi zikr qo'rg'onning ichida bo'ladi. Qachonki g'aflatda qolsa, qo'rg'onning eshigi ochilib, dushman kirib oladi. U dushmanni qo'lab chiqarish basi mushkuldir. Uchinchi biri har qanday jihatda foydasi yo'q ishlar bilan mashg'ul bo'lish. Shaytonlarning katta boshlarining bog'lanishi bilan mu'minlarga insonlardan bo'lsin yoki jinlardan bo'lsin kichik shaytonlarga qarshi turishlari uchun shaytonlarning cho'nglaridan keladigan ko'pligan yomonliklardan saqlanishda osonchilik bordir. Bu bir yil ichida faqat bir oyla bo'ladigan fursatdir. Imom Ibn Rajab mundaq deydi: Ey musulmonlar, suyuncha 8 jannatning eshiklari sizlar uchun bu oyda ochildi. Jannatning mayin shamollari mu'minlarning qalbiga urilg'usi. Jahannamning eshiklari sizlar uchun taqaldi. Shaytonning katta boshlari va avlodlari sizlar uchun bog'landi. Shaytonning shon shavkati tavhid kalimasi bilan parcha qilib tashlanglar. Shayton fazilatli vaqtlardan har qanday bir vaqtda parcha qilib tashlanishining alam azobidan o'ngiraydi. Bu oyda gunohlar mag'firat qilinib, rahmat yaqqanligidan Rahman Taoloning qo'shig'ini g'alaba qilib, shayton guruhi mag'lub bo'lganligiga chidayolmay chirqirab ketadi. Gerçi bu oyda insonlarning cho'ng dushmanlaridan shaytonlar bog'lansimi, yomonlikqa buyruqchi nafs va to'g'ri yo'ldan ozdiruvchi havo havasdan iborat ikki dushmani insonga yana lamaraqdir. Kishi uchun u ikki dushmanga qarshi yordamchimi tayyordir. Nachar ishlardan o'zini ustun tutib, nafsini fitna fasodlardan tartib chiqarib, uni yuksak maqomlarga yuzlantiradigan sog'lom qalb yomonlikqa buyruqchi nafsiga qarshi yordam beradi. Nafsning dushmanligiga sal qarashqa bo'lmaydi. Shubhisizki, payg'ambar alayhissalom bizga nafsning yaqin va yomonlikning yoshirin ekanligi vajidan shaytondan panoh tilashdan ilgari nafsining yomonligidan panoh tilashni o'rgatib bundoq degan: Ey osmonlarni va zaminni yaratquchi, yoshirinni va oshkorni bilguchi Alloh, sendan boshqa iloh yo'qdir. Sen har narsaning parvardigori va egisisan. Sana sig'inib nafsimning yomonligidan, shaytonning va sheriklarining yomonligidan, o'z nafsimga yoki biror musulmonga yomon ish qilib qolishimdan panoh tilayman. Shayton insonni nafs ishtaha qiladigan narsa bilan tadrijiy mag'lub qiladi. Shundoq bo'lgan ekan, ro'z tutishda nafsning havo havaslarini tozalash uchun bir tarbiyalanish bordir. Havo havas aql bilan mag'lub qilinadi. Chunki Allohning insonga aqlni ne'mat qilib berishi havo havasni kontrol qilishi uchundir. To'g'ri aql insonni anglarga olib boradigan yengillikdan to'sidi. Havoyi havasning ya'ni havo, tushmak, do'milmoq, g'olab ketmak deb atilishiga sabab u aqllarga hukmron bo'lib olgan, hatto Allohni qo'yib iloh qilingan chaqda egisini anga tashlaydiganligi va musibatlarga elib boradiganligi uchundir. Aytib baqsangchi, nafs xohishni iloh qilib olgan odamga nafs xohishiga agishdan uni saqlab qolish uchun homiy bo'la olamsan? Ularning to'lisini gapini anglaydigan yoki tushunadigan odamlar deb gumon qilamsan? Ular tushunmaslikda faqat chahar paylarga o'xshashdir. Balki ulardan battar gumrohdir. Inson shaytoniga, havo havasiga va nafsiga qarshi Allohdan yordam so'rashda zikr qo'rg'oni bilan qo'g'dinish, davomliq Allohga sig'inish, yolvurish, muhtoj ekanligini ifodalash va chin ko'nglidan "Ey Rabbimiz, Sanga ibodat qilamiz va Sendan yordam so'raymiz" deyish bilan birlikda aql bilan zinnatlanish va din diyonatni yanglashdan iborat shariatda buyurilgan sabablarni tutib menishi zarurdir. Aqlli kishi Alloh taolo insonlarga bergan sabablarni qilish orqali u zotdan yordam so'rab, eng kuchli dushmanga qarshi eng kuchli qurolni ko'tarib mangadi. Ibnul Qayyim rahimahulloh mundaq deydi: Alloh taolo shayton bilan farishtani, aql bilan havo havasni, yomonlikqa buyruqchi nafs bilan pok qalbni bir-biriga dushman qildi. Bandini shuning bilan sinab, bularning orasini jug'lab, har bir tarafga qo'shin va yordamchilarni yaratdi. Ikki firqaning orasidagi urush birisi yana birisini mag'lub qilgan qadar davomlashadi.
Agar qalb, aql va farishta qalbi qilsa, xushalliq, ne'mat, lazzat, suyunish, yaxshi hayot, ko'ngil rohatligi va g'animatlar bilan nijotlikka erishish bo'ladi. Agar nafs, havoyavas va shayton qalbi qilsa, g'am qayg'u, dilg'ulluq, xilma-xil yomon ko'rilgan ishlar va ko'ngil rohatsizligi bo'ladi. Biz Ramazondan keyingi hayot uchun bu urushga kirishga majburmiz. Alloh bu urushda bizga yordam berishga kepil bo'ldi. Ramazonni bizga eng kuchli qalqon va eng kuchli qurol qilib berdi. Xuddi payg'ambar alayhissalom aytgandek, roza sizlarning biringlarning urushdagi qalqoniga o'xshash bir qalqondir yoki roza mazmut qalqondir. Ey Alloh, bizni roza va taqvolik bilan qo'g'digin. Dushmanimizga qarshi bizga yordam bergin. Bizni nafsimizning yomonligidan saqlagin. Amin.